Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibeti lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Amma abad. Esselamu aleyküm hürmetlik. Ahli İslam, ahli mümin, Müslüman braderler. Mana uluğ ayyamda Ramazan-ı Şerif ayıda turumuz. İnşaallah mana bu Ramazan ayıdan keyin hayit namazı boladım. Uşa hayit namazı haqida İbn Mas'ud radiyallahu anhudan rivayet kılınan hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhamet kılıp aytadılar ki agar kişi Ramazan rozasını tutup hayitge çıksa Allah Ta'ala farıştalarga aytadıkken ki ey farıştalarım meni bandamlarga karanlar meni bandam bir ay Ramazan ayda rozanı tuttu. Ana indi hayit namazıga çıkıp hakkını talep kılıştık için hayit namazıga çıka yaptı. Sizler guvah bulunlar ki men bu bandalarımda barça kılgen günahlarına avf kıldım dedim. Şunda farıştalar yeryüzüdeki bütün mümin Müslüman bandalarga karata nida kıladıkken ki ey Muhammed'nin ümmeti sizler şad bulingizler, xursand bulingizler, Allah Ta'ala sizlerini barcha qilgan günahlarını mağfur kıldı dedi. Şimdi Allah Ta'ala aytadıkken ki, ey farıştalarım, bu bandalarım bir ay mabaynıda meni belgilab bergan vaxtımda Ramazan ruzasını tuttum. Meni belgilab bergan vaxtımda ular iftarlık kıldı. Meni belgilab bergan vaxtımda ular saharlık kıldı. Sizler güvah bulunlar, bu bandalarımda barcha qilgan günahlarını avf kıldım dedikken. Ana az biraderler, sizi biz ana şunday bir uluğ ayyomda hammalarimiz chiroyli holatida ana shu Ramazon oyini o'tkarib, ana undan keyin hosilini yig'ib olishlik uchun Ramazon hayitiga chiqadigan bo'lsak, hayit namozini bir chiroyli ko'tarinki ruhda o'tkaradigan bo'lsak, Alloh taolo sizni bizlarni bilib-bilmasdan qancha qilgan gunohlarimiz bo'lsa, hammasini avf qiladi ekan. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Vahib ibn Munabbahdan rivoyat qilinadi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Hayit namazı kuni iblis aleyhi lana qattiq bir qichqiradi dedim. Shunda butun yer yuzidagi qancha shaytonlar bo'lsa, o'sha xojasini oldiga kelib, "Ey xojam, sizni nima g'azablantirdi? Kim g'azablantirdi? Bizga ayting, biz uni bor jazosini beraylik" dedim. Shunda iblis aleyhi lana aytadiki, "Askarlarim, mana bugun hayit kunim. Alloh taolo butun mu'min musulmonlarni gunohini avf qiladigan kuni. Agar sizlar jiddi jahat qilib, ularni yo'ldan urib, hayitga chiqarmasalaring, ya'ni ularni shahvoniy ishlar bilan yoki bo'lmasam bir sharobxo'rliklar bilan ularni yo'ldan urmasalaring, Alloh taolo ularni barcha qilgan gunohlarni avf qiladi" dedikan. Shunda shayton, butun yer yuzidagi shaytonlar hammasi insonlarni hayit namoziga chiqmaslik uchun bor jiddi jahd bilan harakat qiladi ekan. Agar mu'min banda o'sha shaytonni gapiga kirmasdan yaxshi kiyingan holatida hayit namoziga chiqib, hayit namozini o'qiydigan bo'lsak, Alloh taolo uni avf qiladi ekan. Agar shaytonga hay bermasdan, shaytonni izmidan borib, hayit namoziga chiqmaydigan bo'lsa, Alloh taolo uni barcha qilgan gunohlarni avf qilmasdan uni qiyomatda jazosini qattiq beradi ekan. Shuning uchun az birodarlar, siz bizlar hayit namozida bir chiroylik holatida taraddud qilib o'tkarishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam juda ko'tarinki ruhda o'tkargan, sahobalarga ham shuni buyurgan. Bir kuni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hayit namozini o'qib ko'chada chiqsa, ko'p yosh bolalar o'ynab yurgan va yonida bir bola bir chekkaga turib yig'lab turganini ko'radim. Xoligi bolani oldiga kelib payg'ambarimiz: "Ey bolajon, nimaga bugun shodon kun bo'lsa, ana u do'stlaring ko'plari o'ynab yurgan bo'lsa, xursandchilik qilayotgan bo'lsa, sen nimaga yig'lab turibsan?" deb xoligi boladan so'radi. U bola aytdiki: "Meni otam g'azotda ketib olamdan o'tgan, ya'ni urushga ketib, urushda jangda olamdan o'tgan. Onam esa boshqa bir insonga turmushga chiqdi. O'sha otam otamdan qolgan merosni yeb bo'lib, o'g'ay otam meni haydab yubordi. Men endi ko'chada qoldim" deb yig'ladi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xoliga bolani boshini silab: "Ey bolajon, men seni otang bo'lsam, Oyisha onang bo'lsa,
Ali akang bo'lsa, Fatima opang bo'lsa rozi bo'lasanmi dedi. Albatta rozi bo'laman dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam holiga yosh sag'ira go'dakni uyiga olib bordilar. Chiroyli kiyimlarni kiydirib, yaxshilab qornini to'yg'azdilar va ko'chaga o'ynatgani chiqdilar. Shunda ko'chaga o'ynab chiqqanlarida holiga bolalar ko'rib Sen boyna yig'lab turgan eding, nima endi shodon bo'lding dedi. Shunda holiga bola aytdiki, men oldin otam yo'q edi, men otali bo'ldim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga ota bo'ldi, Oyisha onam bo'ldi, Ali amakim bo'ldi, Fatima opam bo'ldi, men qavmi qarindoshli bo'ldim, men och edim, qornim to'ydirildi, men kiyimim yo'q edi, menga yangi liboslar kiydirdi, men xursand bo'lmay kim xursand bo'lsin dedi. Ana aziz birodarlar, siz biz ham o'sha hayit kunida, hayit arafasida ana shunday sag'ir sug'urlari bor insonlarni bir boshini silab, ularga bir yaxshi taomlar bilan izdoham qiladigan bo'lsak, yoki bo'lsam yaxshi bir chiroyli kiyimlar bilan ularni bir kiyintirib, xursand qiladigan bo'lsak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bir sunnatini joriy qilgan bo'lamiz. Alloh taolam mana shu keladigan hayitni bir chiroyli holatida o'tkazishimizni nasib ro'zi qilgan bo'lsin. Mana shu Ramazon oyini fayzu futuhli oylardan bo'lib, elimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Qilayotgan ishtikorlarimizga Alloh taolo chandon-chandon fayzu barakotlarini yomg'irdek yog'dirish nasib ro'zi qilgan bo'lsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohu taolo va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin was salatu was salamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alloh taologa beadad hamd va sanolar bo'lsinki, bizlarni mu'min musulmon qilib yaratdi. Va suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Aziz mu'min musulmonlar, bugungi suhbatimizda Omonat haqida suhbatlashamiz. Omonat deganda biz bilamizki, bir insonga bir narsani beramizda, o'sha sening qo'lingda bir muddat turib tursin deyishligimiz va o'sha omonatni o'z egasiga ma'lum bir muddatda berishligimizda biz buni omonat deymiz. Ha, albatta bu ham omonatning bir turidir. Lekin haqiqiy omonat deganda Alloh subhanahu va taolo o'z kalomida aytadiki, biz bu omonatni osmonlarga, tog'larga, yerlarga taklif qildik va uni omonatni ko'tarishdan bosh tortdilar. Bu omonatni inson ko'tardi. Inson o'ziga o'zi o'ta zolim, o'ta johildir deb Alloh taolo aytmoqda. Demak, mana shu oyat karimani tafsir qilgan ulamolarimiz omonat nima ekanligini ulamolarimiz aytadilarki, bu shariat hukmlari, farzlardir deb aytadilar. Demak, Alloh subhanahu va taolo mana shunday og'ir bir omonatni tog'larga, osmonlarga, yerlarga taklif qilganda ular ko'tarishdan bosh tortgan ekanlar. Bu omonatni esa inson ko'targanligini Alloh taolo aytmoqda. Demak, inson qarshisi oldida nihoyatda og'ir mas'uliyat turganligini his qilmasdan turib, bu farzlarga, shariat hukmlariga amal qilmaganligidan inson o'ziga o'zi o'ta zolim, o'ta johillik qilib qo'yar ekan. Shuning uchun azizlar, biz mana shu omonatni, Allohning farzlarini, Alloh subhanahu va taolo bizga buyurgan, Rasululloh o'z hayotlari bilan namuna qilib ko'rsatgan shariat hukmlariga muvofiq hayot kechiradigan bo'lsak, bu omonatga muvofiq hayot kechirgan bo'lamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'z hadis shariflarida aytganlarki, men sizlarga ikki narsani qoldiryapman. Agar mana shu ikki narsani mahkam tutsalaring, to'g'ri yo'lda bo'lasizlar deganlar. O'sha ikki narsa Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning ta'limoti va Rasululloh sollallohu alayhi va sallam sunnatlari, ya'ni yo'llaridir. Qaysidir mu'min musulmon inson, demak, Alloh subhanahu va taoloning kalomiga muvofiq hayot kechirsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning sunnatlariga muvofiq hayot kechiradigan bo'lsa, demak, mana shu omonatga muvofiq hayot kechirgan bo'ladi. Har birimiz avvalo o'zimiz, so'ngra sizlarga mana shu omonat, ya'ni shariat hukmlarini, farzlarini mas'uliyatni his qilgan holatda mana shu omonatga muvofiq hayot kechirishni Alloh subhanahu va taolodan Allohning inoyati bilan so'rab qolamiz. Allohumma solli va sallim va barik alayhi.